savollar. G'aniyev Doniyor Avazov savol bermoqchilar. O'rganish olib borishibdimi? Ijtimoiy so'rov o'tkazishibdimi? Nimani asosida? Hech narsa yo'q. To'rt qator xatga 130 ta deputatni fikrini o'zgartiryapmiz. Nima degan gap? Bir oy, ikki oy oldin boshqa gapni aytyapmiz. Bitta xatga biz 130 ta odam fikrimizni o'zgartirdik. Agar bunaqa bo'lsa, Senatda oldin so'rab keyin qonunni qabul qilaylik. Qilardim keyingi safar fraksiyada qarshi bo'lsalar iltimos yalpida ham pozitsiyalaringda turib qarshi qizil knopkani ezishlaring mumkin.